Salohiddin Ayyubi. Men uchun barchasi amakim bilan bo'lgan yurishlardan boshlandi. U Misrni qo'lga kiritgach vafot etadi. Shundan so'ng Alloh menga o'zim kutmagan hokimiyatni berdi, deb yozadi mashhur sarkarda Salohiddin Ayyubi o'z qaydnomalarida. Salohiddinda diniy va dunyoviy ilmlarga bo'lgan qiziqish juda yuqori bo'lgan va u o'z kelajagini hech qachon urush ishlarida ko'rmagan. Biroq taqdir ilohiy u uchun aynan shunday taqdirni bitgan edi. Hokimiyatni qo'lga olar ekan, u o'zining asosiy dushmanlari bo'lgan salibchilarga qarshi musulmon o'lkalarini o'z atrofida birlashtira oldi. Aslida Misr va Shom yerlarini sultoni bo'lgan sarkardaning asl ismi Salohiddin bo'lmagan. Bu nom unga berilgan kunya bo'lib, dinni isloq etuvchi ma'nosini anglatadi. Qayd etish kerakki, Salohiddin o'z hayoti orqali bu nomga munosib ekanligini isbotlay oldi. Sultonning asl ismi Yusuf ibn Ayyub edi. Uning ajdodlari jangchi o'tgan bo'lib, oxir-oqibat Salohiddinning taqdirida ham o'z aksini topdi. U o'z urug'lari Ayyubiylar bilan faxrlanar va Alloh ajdodlariga ko'plab g'alabalarni bergani haqida so'zlashni yoqtirardi. Shunday bo'lsa-da Salohiddin yoshligida falsafaga o'zgacha qiziqardi. Evklid va Ptolemey asarlari bilan yaxshi tanish, matematikaga oshno edi. Bundan tashqari islom fiqh ilmini ham o'zlashtirgan edi. Uning diniy ilmlarga va islom tarixiga bo'lgan qiziqishi ortishiga o'sha vaqtda Quddusning salibchilar tomonidan egallanishi ham sabab bo'ldi. Salohiddin arab sulolalari tarixiga ham qattiq qiziqardi. U Abu Tamom at-Tavusiy qalamiga mansub mashhur 10 jildlik arab sheriyatiga oid silsilani yoddan bilardi. Yosh Salohiddinning qiziqishlariga qarab undan sarkarda chiqishini kutish qiyin edi. Illo u o'z amakisi Asad ad-Din Shirkuh ibn Shoziy qo'l ostida harb ishlarini o'rgana boshladi. Hamda milodiy 1169-yilga kelib, ular birgalikda Misrni zabt etishdi. O'sha yilning o'zida Salohiddinning amakisi vafot etadi. Damashqning u vaqtdagi amiri Nuriddin Misrda hokimiyatni Shiya e'tiqodidagi Al-Aditga topshiradi. Biroq kutilmaganda Al-Adid bu rutbadan Salohiddin foydasiga voz kechadi. Ba'zi taxminlarga ko'ra, bu qarorga kelishiga uning Salohiddinni zaif va o'ziga ishonchi bo'lmagan sarkarda sifatida bilgani sabab bo'lgan. Adid bu orqali keyinchalik yosh va tajribasiz Salohiddinni boshqarishni asta-sekin uning qo'l ostidagi jangchilarni o'ziga bo'ysundirib olishni ko'zlagan bo'lishi mumkin. Ammo Salohiddin hokimiyatni o'z qo'liga olgach, o'zini qat'iyatli sarkarda sifatida ko'rsata oldi. Ilk kunlardanoq salibchilarga qarshi yurish boshladi va musulmon kemalari uchun xavf bo'lib turgan Elat qalasini qo'lga kiritdi. 1171-yil Al-Adid vafot etadi va Salohiddin Misrda to'liq hokimiyatni qo'lga kiritib, yurtida ahli sunna e'tiqodini birlamchi o'ringa ko'taradi. Garchi to'liq hokimlik Salohiddinning qo'lida bo'lsa-da, u rasman Nuriddinning mintaqasidagi valisi bo'lib qolmoqda edi. Shunday bo'lishiga qaramay, Salohiddin Quddus shahri qo'rg'oniga hujum qilishga qaror qildi. Bundan xabar topgan Nuriddin o'z noroziligini bildiradi. Salohiddin esa o'z qo'shinini ortga qaytarishga majbur bo'ldi. Shom amiri keyinchalik o'tgan ishga uzr so'ragan bo'lsa-da, ikki sarkarda o'rtasidagi munosabatga putur yetib bo'lgandi. 1173-yilda Salohiddinning otasi vafot etgach, Nuriddin Misr tomon harbiy yurishni boshlaydi. Misr qo'mondoni esa zudlik bilan Qohirada askar to'play boshladi. Biroq Misrga yaqinlashib qolgan amir Nuriddinning yo'lda vafot etishi Salohiddinga to'liq mustaqillikni olib keldi. Endi uning oldida ikki yo'l turgandi. Shomga yurish qilib Suriya va uning atrofidagi yerlarni bo'ysundirish yoki salibchilar qo'l ostida qolgan Qunduz shahriga otlanish. Salohiddin Shomga yurish qilib sobiq amirning vorislari o'rtasida kechayotgan nizoga chek qo'yish va osonlik bilan hokimiyatni o'z qo'liga olishi mumkin edi. Biroq uning taqvosi islom tarixidan o'qib bilganlari sabab musulmonlar ustiga yurish qilishga hayo qildi. Sarkarda shuni ham bilardiki, agar Shomga yurish qilsa haqiqiy dushmanlari bo'lgan salibchilar nigohida sharafsizga aylanardi. Shunda u Nuriddinning merosxo'ri bo'lgan 11 yoshli Solih ibn Nuriddinga maktub yo'llaydi. Nomada Salohiddin yosh amirning qilichi bo'lishga va'da berib, unga o'z himoyasini taklif etadi. Ayni vaqtda Halab shahriga dushmanlarning hujumi yuz berdi. Bu vaqtda Solih ibn Nuriddin Halabda bo'lib turgandi. Salohiddin zudlik bilan o'zining eng ishongan 700 nafar otliq jangchisini Halabning asosiy qismiga boshlab bordi va g'alabaga erishdi. U shaharni dushmanlardan ozod qilgach, avval Nuriddinning qo'l ostida bo'lgan xomis ahli ham Salohiddinga sodiqlik izhor qildi. Uning bu muvaffaqiyatlariga qo'shindagi mamluklardan tashkil topgan otliq kamonchi qismining hissasi katta edi. Shomda asta-sekinlik bilan Salohiddinning nufuzi orta boshladi. 1176-yili Damashqdan Qohiraga qaytar ekan, buyuk sarkarda o'z qo'l ostida mintaqadagi musulmon sulton, amir va boshqa katta-kichik qo'mondonlarni jamlab bo'lgandi. Endilikda u mavqe va nufuz borasida Quddus qirolligi bilan teng holatga yetib kelgandi. Shu tariqa Salohiddin musulmonlarni salibchilarga qarshi birlashtira oldi.
Shom uzra hokimiyatni o'rnatgach, u faqatgina Quddusni islom dushmanlaridan ozod qilish haqida fikr yurita boshladi. 1187-yil musulmonlar armiyasi Quddusi sharif darvozalarini ishg'ol qilish uchun hujumlarni boshladilar. Qo'shin boshida islom tarixida eng yorqin iz qoldirgan musulmon o'g'lonlaridan biri Salohiddin Ayubiy turardi. Rim papasi da'vati bilan 88 yil oldin salibchilarga boy berilgan muqaddas shahar qonli janglar oqibatida musulmonlar qo'liga qaytib o'tdi. Nega qonli deyapmiz? Chunki qonxo'r salibchilar shaharni bosib olganda hech kimga shafqat ko'rsatmagan edi. Na qarilar, na ayollar va na bolalarga. O'shanda muqaddas shahar ko'chalarida musulmonlarning qoni daryo bo'lib oqqan edi. Bunday ommaviy qotilliklarni sodir etishga qandaydir bir harbiy ehtiyoj yo'q edi. Balki qo'rqitib qo'yish uchun qilingan mudhish bir xunrezlik edi. Shuning uchun ham Salohiddin shaharni ozod qilish uchun kelganda shahar ichidagi odamlar dahshatga tushadilar. Chunki ularning ko'pi musulmonlar shaharni boy berib qo'yganlarida nimalar bo'lganini yaxshi eslardilar. Islom qo'shinlariga zafar inom qilindi. Ular Quddusi sharifga Alloh buyukdir sadolari ostida kirib keldilar. Muqaddas shahar musulmonlar qo'liga qaytarildi. Ushbu voqealarning o'ziyoq Salohiddinning ismini Quddusi sharif xaloskori deya tarixning zarvaraqlariga yozib qo'yish uchun kifoya edi. Biroq uning mashhur qilgan narsa bu emas, balki shaharning nasroniy aholisiga ko'rsatgan munosabatlari uni afsonaga aylantirdi. Salohiddin 88 yil oldin musulmonlarning qoni daryo qilib oqizgani kabi Quddusi sharif ko'chalarini qonga to'ldirmoqchi emas edi. Buning o'rniga muzaffar musulmon askarlari shaharni bosib ketgan najas va nopokliklardan tozalashga tushadilar. U qasos olishni man qiladi. Shuning bilan birga 100 mingdan oshiq nasroniylarning umri saqlanib qolindi. Muqaddas shahar nasroniylar ziyorat qilishlari uchun ruxsat etildi. Aslida salibchilar muqaddas shaharni bosib olgunga qadar yahudi va nasroniylar shaharni bemalol ziyorat qilishlari mumkin edi. Salibchilar shaharni bosib olgandan keyin esa musulmon va yahudilarning shaharga kirishlarini taqiqlab qo'ygan edilar. Kunlardan bir kun o'z qo'shinini ko'rikdan o'tkazib yurgan Salohiddin ko'ksini mushlagancha hungrab yig'layotgan salibchi raqiblardan bo'lgan birining ayolini ko'rib qoladi. Ayolga yaqin borib undan faryod chekishi sababini so'raydi. Musulmonlar chodirimga kirib yoshgina qizaloqimni olib ketishdi deb javob beradi ayol. Ko'zi yoshga to'lgan Salohiddin qizaloq va uni qul sifatida sotib olgan kishini qidirib topishni, to'langan pulni egasiga, bolani esa onasiga qaytarishni buyuradi. Oradan bir soat o'tar o'tmay chavandozlardan biri kelib qizchani onasiga topshirib ketadi. Salohiddin salibchilarga dars berdi. Ozod qilingan shahar aholisiga muruvvat ko'rsatib, u dushman dinidan o'z dini qanchalik ustun ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Sababi nima? Salohiddin va uning askarlari nega qasos olmadilar? Buning sabablari nimada edi? Islom askarlari nega barchaning qonini daryo qilib oqizmadilar? Bu savollarga Salohiddin Ayubiyning o'zi javob beradi. Salohiddin ozod qilingan shahar ko'chalaridan o'tib ketayotganida bo'yniga tillo xosh taqib olgan bir qariya uni to'xtatadi. "Ey buyuk sarkarda, bir narsa so'rashimga izin bering." deb qariya unga murojaat qiladi. Sizga zafar ato qilindi. Quddusni qo'lga kiritdingiz. Nasroniylar shaharni egallaganida qarilaringiz, ayollaringiz va bolalaringizga rahim qilmagan edilar. Barchani qilichdan o'tkizgandi. Sizni nasroniylardan musulmonlarga qilgan narsa uchun qasos olishdan nima to'sdi? Salohiddin Ayubiy unga javoban zaiflarga rahimli bo'lish hamda qariyalar, ayollar va bolalarni qatl qilishni taqiqlagan dinim to'sdi deydi. Lol qolgan qariya eshitganlarga ishonmasdan qayta so'raydi. Sizni diningiz sizlarni shafqatsiz ravishda o'ldirganlardan qasos olishni man qiladimi? Ha, shunday. Dinimiz kechirimli bo'lishga va solih amallar qilishimizga, yomonlikka yaxshilik bilan javob qaytarishimizga, ahdga vafo qilishga, qasos olishga imkon bo'la turib kechirib yuborishimizga buyuradi deb javob qiladi Salohiddin Ayubiy. Qariya esa naqadar go'zal bo'ding. Qariganimda va umrim so'ngida to'g'ri yo'lga hidoyat qilgan Robbimga hamdlar aytaman. Diningizni qabul qilishim uchun nimalar qilishim kerak? Deb so'raydi qariya. Salohiddin esa unga kalima-i shahodatni o'rgatadi. Qariya islomni qabul qiladi va o'limi yetgunigacha islomning go'zal hayoti bilan yashaydi. Unga juda ko'p qarindoshlari ham ergashadi, o'rnak bo'ladi. Salohiddin bunday olijanoblikni kimdan meros olgan? Unga bularni kim o'rgatgan? Bunday olijanoblik sifatlari unga islom bilan emlangan. Uni qahramon va rahimli askar qilgan ham islomdir. U Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga to'liq ergashar edi. Xosatdan u Makka fathi kuni mushriklarga qilgan munosabatlari kabi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashdi. Mushriklar 20 yildan oshiq vaqt ichida Rasululloh alayhi salomga azor berib kelishdi. Qanchadan qancha sahobalar shahid bo'ldi. Dinga va risolatga qarshi urush olib bordilar. Shuning uchun ular Rasululloh alayhi salom tomonidan shunga yarasha javob berilishidan qo'rqar edilar. Biroq Rasululloh alayhi salom qanday yo'l tutdilar?
Uzot hammasini qirib tashlash o'rniga ularni kechirdilar. O'sha shiddatga to'la urush paytlarida bemalol qasos olishi yoki barcha dushmanlarini yo'q qilib yuborishi mumkin edi. Agar shunday qilganda ham hech kim buni noto'g'ri bo'ldi deya olmasdi. Rasululloh alayhissalomning ko'rsatgan marhamatlari hatto mushriklarni ham lol qoldirgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana shunday oliy himmat zot edilar. U zotga ergashganlar ham ana shunday oliy himmat bo'ldilar. Salohiddin Ayyubiy haqida to'plagan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, salomat